Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi xonadonga yetib kelganmiz. Pechka qurgani. Kichkina tanaffusdan keyin maza qochib qoldi. Endi yana boshladi ishlarni. Mazalar yaxshi bo'lib qoldi. Mana joylar buzib, o'rnlarni ochib, birinchi qatorda terib oldik. Farg'ona viloyati avval tarafga mana Damko'l, Farg'ona viloyati Damko'l qishlog'iga o'rnatyapmiz. Kimga xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavha nomerlar qoldiramiz. Videoga like bosib, kanalga yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. Eski pechka bo'lgan ekan, gaz pechka, mana gazlar olib kelgan ekan. Gazlar. Shuni bittani ochib bilan hozir pechka 130 zakaz qilishgan uydagi egalari. 3 ta duxovka bo'ladi. Oldida 2 ta, orqada bitta duxovka bo'ladi 130 Videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. 85 endi bu xabaringlar bo'lsa, oldingi pechkalar shunday katta qo'yilgan. Buni biz o'zimizga yarashasini ochamiz desak, yondagilar ham tushib ketib qoldi. Iloji yo'q edi. O'rtaga qurdik, quryapmiz. Shu yonini hozir bunday ko'tarib chiqqanimizda o'rinda chiqadi. Bu degalari keyin anosini yo'llarini o'zlari to'ldirib yamab olishadi. Bir kundan keyin qotgandan keyin. Yonini ochiq bo'lish sababi shu. Biz o'zimizga ataq ochib olmaymiz. Sal parasotni ishlatib gapiringlar. Yozinglar, kommentariyga yozib. Sizlarda kalla bizda ham bor. Qoladigan qoladi mana. O'zi tushib ketib qoldi. Sog' bo'lasizlar. Hozir bitirib gadni ham qo'yamiz, xudo xolasa. Mana xudo xolasa 130lik pechkamizni mana o'rnatib yoqib berdik mana. Qisqacha ma'lumot berib o'tib ketamiz. 130lik pechka. To'rtliklis. Oldida mana 2 ta duxovkasi bor. Ikkovi ham eshikli. Eshikli tashqaridan eshikli, ichkariga lazerda qo'yib nima qilinmagan. Bunisi mana o'zidan bo'lgan, lazeri. Yoqdik. Xudo xolasa torchlari mana zo'r. Ichga 130lik. Shuni endi zakaz qilishdi uydagilar. Uni aytib yoqib berdik, xudo xolasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Mana murojaat qila olasizlar. Alt tarafı bitta chekkaga o'rnadi. Hammasini biz olib keldik. Uyga sement qum, azbest turib olib berishdi. Qolganini olib keldim, mana joylarni. Joy ko'rsatishdi. Eski pechka bo'lgan ekan. Shuni o'rniga o'rnatib berdik mana. Xo'p, qanoti bor buni ham mana har doimgidek. Abrisubga qishlar buni suvoq qilinmaydi. Kahil qilinmaydi. Shunday qoladi bu. Yozda ham misol buzib tasha, olib chiqib tasha,
Yegan narsalar bo'lmaydi. Shunga turoladi, birovga mushet qilmaydi hech kimga. Xalaqit qilmaydi. Mana orqa tarafi. Orqa tarafi. Mana orqa tarafi. Orqa tarafda har doim bitta duxovka bo'ladi. Isitishni boshladi, xudo xohlasa pechka. Orqasida to'rlik ishda bo'lgan, qalinligi. Oldi orqa mana to'rli bo'ladi. Mana hali sopka ishlari ham o'zgacha chiroyli bo'ldi. Xizmat bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.